Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Malinani aralig'ini chaqib o'tamiz. Do'stimning uyiga kelib, malina araliqlarini chaqib o'tsam bir qulog'imni boshqachalar uyni qiladi. So'ginganday, ilaganday, taranganday uy qiladi. Buni motoblokda ish qilib o'tadi. Ko'rsa buni ketmen ekan. Tikka turadi-da, men yaqinlagan sayin salab etib jig'ilib yotib oldi. Bu ne deb atadi desangizlar, biz qilaturgan ishlarni, men qilaturgan ishlarni ko'pini sen olib olding deb tarinib o'tadidir. Anaka tarinib yotadi ko'mir ustidan. Ko'rbaysizlarmi? Hem texnika o'nigibdir, shunday. Sen 3 kunda qilaturgan ishni bu 100 soatda 3 qavay qilib qo'yatgan deb so'rataysam bo'lmaydi. Ko'rbaysizlarmi? 12 jo'kda chavish kerak hozir shuni deb. Aman bo'lingizlar. Ketmenga ham ishda olib qolar. Ariq chap. Tur. Turib ariq chap.